ve berekatü. Her bir meslek dünya karış esasıya kuruladı. Olamdaki hak yollar, nohak yollar, anıgrak kılıp etkenimizde olamdaki hak yol ve nohak yollar. Çünkü hak bitti buladı. Her bir meslek dünya karış esasıya kuruladı. Şu dünya karıştan meslek gelip çıkadı. Mesela dünya karış ne mi? Dünya karış insanın kalbide mahkem turuvchi bir suallar var ki bu rubarudagi dünya alem ne mi? Kandey vücutke kelgen ve bundagi insanların tutgan urni ne mi? Kandey urni tutadı? Bir yerdeki mevcudat bilen, canlik mevcudat bilen, bu cansız mevcudat ve insan ortasındaki alaka ne mi? Mene bu suallar, madem ki insan, mecnunlar, yani akılsızlar alemine ötmegen bosa, bu sual onun kalbide mahkem turup aladı. Ve bu sualge cevabını insandan talep kıladı. Mene şu suallarge, dünyadaki hemen meslek türliçe cevap vergen. Bazı mesleklerinin cevabını nahat ki şu narsana hem cevabını insan tasdiklaşmak mümkün mü? Deyip hayran kaladı. Lekin şunday bulsa hem şunçelik tasdiklaşmak mümkün mü? Deyip hayran kaladigen bulsa hem tasdiklengen bu adamlar tarafından eğer ki hiçbir insan tasdiklaşmak mümkün bulmayan derecede bulsa. Mesela alemini öz özüden buldu degen felsefe hiç tasdiklanışlığı mümkünmez idi. Madem ki insan akıllık halette türedigen bulsa, akıl nimetinden bir azgini bulsa hem ölüşü bulsa, bu felsefeni tasdiklanışlığı mümkünmez idi. Lekin şu narsanı tasdiklan, şu narsa hakkı da adamlarga bu ders kılıp uzak vaktler okutulundu. Alemini öz özden buldu degenler seni hiçbir insan tasdiklaşlığı mümkün mesedi. Çünkü birer bir insanın özünü hayatı da bir nerseni öz özden buldu deyse şu felsefeni tasdiklayıp yürüyen adamlar hiçbir nerseni öz özden bulgenliğini tasdiklamayan kişileridir. Mesela birer bir cayda adli bir tüprağdan bulgen bir belentlik fayda bulup kalgen bulsa şu nerseni kim kıldı deyip sual kılınsa öz özden bulup kalgen. Değilse hiç kim bu nerseni akıllı kişi bu yapma etmedi deyip mabada birer bir cinayet sadır olup kalgen bulsa birer bir kişi katıl kılıngen bulsa onun cesedi bir cedi atken bulsa bu nerseni kim kıldı degen sual olsa öz özden bulup kaldı deyse birer kişi bu nerseni tasdiklamagan. Ama şunçelik alemini, mürekkep alemini öz özden bulup kaldı degen felsefe adamlar tasdiklaşmıyor şu nesan. Şu hakta unvanlar olgen. Bulup hem ilmi unvanlar olgen. Lekin insan içindeki Allah subhanehu ve teala yaratken fitrat daim onu bu narsanı tasdiklamaslikke ündeydi. Kendidir bir ilahi güç varligini kalp tasdiklap duradı. Ömürbod bir iman hakkında biror bir meseleni eşitmegen kişilerinin kalbi ham. Şu dünya karış, nihayet derecede insanga bir zarurdir. İslam, özüge has bir dünya karış, insanlarga birdi ki, bu dünya karış, kıyamet geçe özgermeydigen dünya karış. Ve şu dünya karışı esası da, özünün meslekini kitap ve sünnette ilan kıldı. Allah subhanehu ve teala bu alemini yarattı. Bu yaratken alemdeki tamami mevcudatının özünün halifesi insan için yarattı. Hüvellezî khalaqa lekum mâ fil ardı cemî'a. Yeryüzüdeki hemen erseni sizler için yarattı dedi Allah teala. Ve sekhara lekum mâ fil ardı cemî'a. Yani yeryüzüdeki nerselerine hemmesini sizlerge boysundurdu. Allah subhanehu ve teala insanını özünü halifesi kılıp uluğ mükerrem kıldı. Ve lekad kerramna beni Adem. Adem evladını mükerrem kıldık deyip Allah teala
kitobida yod qildi. Demak, olamni Alloh subhanahu va taolo yaratdi. Olamdagi tamomiy mavjudotni inson uchun yaratdi. Insonni Allohning xalifasi deb islom shunday deb mukarram qildi. Va inson Allohning tarafidan topshirilgan xilofat vazifasini o'tashlik uchun yaratildi. Bu ma'nosiz qilib yaratilgani yo'q. Xilofat vazifasi uchun o'zining o'zgarmas qiyomatgacha bo'lgan kitobini va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bayon qilgan mana bu sunnat bizga katta bir boy meros bo'lib qoldi. Mana bu merosda Alloh subhanahu va taolo hamma narsani bayon qildi. Agar kimda kim Qur'oni Karimda bayon qilinmagan deb aytsa, na'uzubilloh avval o'zining kofir ekanligini bayon qilib turib shu so'zni aytsin. Qur'oni Karim har bir narsani mufassal qilib bayon qildi dedi. Qur'oni Karimda ba'zi umumiy qoidalar bilan ulamolar kitob va sunnatda bayon qilingan narsalardan istinbot qilib, voqei har bir holatdagi muammoni hal qilib keldi. Va qiyomatgacha bu ulamolar toifasi yo'q bo'lmaydi va hal qilib keladi. Shuning uchun biz bu maslakni degan ko'p dunyoqarash haqida biz ba'zi darslarimizda bayon qilgan bo'ldik. Shu dunyoqarashdan kelib chiqqan har bir odamning o'zini dunyoqarashiga qarab maslak kelib chiqadi deb aytdik darsimiz avvalida. Agar insonni xalifa deb tan olingan dunyoqarash bilan Qur'oni Karimdagi hukmlarni hammasini hayotga tatbiq qilishlik kelib chiqadi. Agar insonni hozirgi vaqtda juda ko'p muammolarni kishilar hal qilmoqchi bo'lishadi. Lekin bu muammolar hal qilinmasdan qolaveradi, modomiki kitobi sunnat hayotga tatbiq qilinmasa. Nima uchun? Hayotdagi bo'layotgan buzuq, ma'naviy buzuqliklar. Bular hammasi yo'q bo'lib ketmaydi hech qachon. Modomiki kitobi sunnat hayotga tatbiq qilinmas ekan. Chunki bu muammolar hammasi buzuq dunyoqarashdan kelib chiqqan. Insonni ajdodini maymun deyishlikdan kelib chiqqan. Inson ajdodi maymun bo'lgandan keyin unga hayotning maymuncha hayot bo'ladi. Uning hayotida ma'naviy buzuqlikdan boshqa narsa bo'lmasligi kerak. Shuning uchun bu ma'naviy buzuqliklarning yo'q bo'lishligi insonning birinchi dunyo qarashini yo'q qilmoqchi. Men bu yerda sizlarga bir hikoya aytib bermoqchiman edim. Shu ma'noni tushuntirishlik uchun hamma bu yerda bilgan bir afsonani o'qishgan. Bu afsona shuki, bir kishining 3ta o'g'li bo'lib, u 3ta o'g'li kamolot yoshiga yetganda dadasi vasiyat qilib, xalq uchun, jamiyat uchun biror bir manfaatlik ish qilishlikka vasiyat qilib ketadi. Vasiyat qilgandan keyin dadasi vafot qilib ketganda uchovlari jismonan quvvatga ega bo'lgan farzandlar o'zlariga bir hayotda o'rin tanlashlikka va jamiyatga zarar beruvchi narsalarni yo'qotishlikka ahd qilishadi. Kattalari odamlarning bir shaharga kelib ularni yutib xohlaganini yeb ketayotgan ajdarni yo'qotishlik uchun otlanadi. Bittalari bo'lsa bir xalqlarga hujum qilayotgan vahshiy yirtqich bo'lgan arslonni o'ldirishlik uchun. Uchinchilari bo'lsa bir xalqlarga zulm qilayotgan yalmog'izni kampirni yo'qotishlik uchun otlanishadi. Hayr ko'proq nuqtani 3-chi farzandga ikkovlari o'zlarini ishlarda muvaffaqiyatga erishib kalligi qisqa bilan tamomlanib 3-chisi yalmog'iz kampirni yo'qotishlik uchun borsa yalmog'iz kampirni buni o'zini o'ldirishlik uchun kelganligini bilgandan keyin unga bir makr qilib xullas otingni oyog'i nechta edi bir sanasang deb uni ushlamoqchi bo'lsa bir oyog'ini yeb otingni otim oyog'i 3 deydi. Ikkinchi yana bir oyog'ini yeb otingni oyog'ini bir ko'rchi nechta edi desa otim oyog'i 2 deydi. Uchinchi oyog'ini ham yeb otingni oyog'i nechta edi? Ha otim oyog'i 1 deydi. U oyog'ini ham yeb otingni oyog'i bormidi bir ko'rchi
Dese atını ayağı yok dese. Hullas atını başka urullar ne miyip atayım var mıydı ya piyada keliydim. Atın yok idi piyada kelgendi. Hullas yalmağız bu balanın zireyliğini bilip hücumge atlengenden ki ikele ortasında küreş. Kitkende onun bir kolunu kırksa kolu ikide bulup çıkan. Ayağını kırksa ayağı yine ikide bulup çıkan. İkide kolunu kırksa tötte bulup çıkan. Yalmağız bunun kılıyetken hareketini külüp battar kuvvetlenip onge hücumle devam etkenden keyin bir danışmanını onge payda bulup ey bole sen bu yalmağız bilen bunda üslupte kuraşıp avara bulma. Bu yalmağız seni bu kuraş üslubinde küçeyip bara uğradı. Bunu yolu şu ki sen bir uzak masafadegi kuhkaf degenceyi borasan yolda şimdi hatarlik, derya bor, orman bor ve hakeza şu ormanını basıp ötüsü tağdan ötgeninden keyin bir daraxtın üstüde bir kuş bor. O daraxtga çıkışında o bor, bu bor, bu karşılıklar hammasini bayan kılgenden keyin şu belen daraxtın tepesinde bir kuş bor. O kuşun kalbide meneşi yalmağızının canı türede. Ana bu yalmağızını şu kuşlu üşlep şu büyüreğini etsin yalmağız can teslim kıladı. Bulmasan bu küreşinin manası yok. Sen çünkü sabır kılmalıgın gerek ki evvel kılıyetken hareketinin semeresi körünmeyi türüşlüğüge sabır kılmalıgın gerek. Ama körüngen de bütünlüğü körünedi. Hullas zirek terzen şu danışmanın eğitkenini kılıp şu nerseni evvelki küreşte külüp durgen yalmağız bu mesafelerdeki büyürülgen vazifelerini becergenden keyin kuşuna büyüreğini üçleşliği bilen yalmağız yelenişlik ötüm. İkinci neme bulsa hizmeti de buluşluğunu ilan kılgenden keyin yalmağızını şu büyüreğindeki canını ezişliği bilen yalmağızını tamam bu geldiğini hemme bu haktaki efsananı okuyen. Bu nesil çünkü tohtaladığı ki biraderler hazırki vakitteki cüdekü muammalarını yok açlıkken kişiler mahallelerde ve hakeza başka şeylerde hazır şun diye bub getti, bub getti diyen her kıl fikirlerini kılmadı. Bir muammanı halkı mahcup olsaydı iki de muamma payda oladı. Bu muamma yalmağızını iki kolunu kırksız tutta muamma payda oladı. Muamma bilen küreş kanseriz, muammalar dünyası geçirip bari uğraz. Bu yalmağız muamma küçeyip bari uğradı. Sizin küreşinizde mezhara kılıp külüp tamaşa kütüre uğradı. Biz şunun için hem, nime için bu muamma yalmağızı küçeyip bari uğradı. Alemde hayatta biraz bir fasadını yok açlıkça hareket kılınsa fasad küçeyip bari uğradı. Bunun sırrı dünya karış, bu insan maymun, bu maymun, ecdadı maymun bugün, degen felsefe astıda ulgayıp kalıngenlikten, bu narsada hiç kendi muamma özgürmeyi tura uğradı. Belki küçeyip bari uğradı. Dünya karış buzukluk neticesi de mana bu muammalar köpeyip bari uğradı. Şunun için biz evvela şu meslekini basıp ötüşlükte muammalarda köpüge biz sabır kılıçlıkke mecburmuz. Dünya karışını İslami dünya karış kılmalı kere. Allah subhanehu ve teala mükerrem kılgen bu insanı deyip biz tasavvur kılıçlığımız gerek. Mene bu mükerremlik kılgen zat tarafından kılgen dünya karışını özümüzde mücessemleştirişlığımız gerek. Mene bu dünya karışı ege bulgenimizden ki gün bizim pakize dünya karışımızda muvafık meslek ile çıkardı. Şu muammalardan bazılarına bir hazırki vakitteki ki bu muammalarını biz İslami dünya karışıkça ege buluşluğunu esten çıkarmasligimiz gerek. Şunda yine bu muamma hal buladı. Ota onanı horlanışlığı, ota ona hakkıda hürmetlenişlik hakkıda kitaplar yazıldı. Ota ona hakkıda her hıl nerseler yazıldı. Hısapsız targıbat vasıtalarda bunda iştirişler, bunda nerseler köp, lekin ota onanı horlanışlığı köpeyi boru yaptı. Bu karındaşlarına mürüvvet kılıçlık gerek, karındaşlarını hor taşlamaylar. Degen nasihatler son sanaksız bugün. Lekin, hançelik nasihat küçeygen sarı, bu
qayerdan paydo bo'lyapti bu narsa? Butun qarindoshlar bilan bo'layotgan, hozirgi holatdagi bo'layotgan ishlar tekshirilsa, ilgari umrida ko'rmagan odamga qilingan muruvvatni hali biroq o'zining tug'ishganlariga qilgani yo'q, birodarlar. Undan tashqari yetimlar, miskinlar. Ilgari bolalar yetim qolgan bo'lsa, endi ota-onalar yetim qolyapti. Yetim degan narsani ham lug'atini o'zgartirishlik kerak bo'lib qoldi. Yetim degan ota-onasiz qolgan farzandida. Ya'ni qarovsiz qolganligi uchun yetim deb atalardi. Endi bo'lsa nihoyatda ajoyib o'g'lonlari bo'lgan ota-onalar hali o'g'il farzandlar tirik. Shunday bo'lib turib ota-onalar ham yetim qolyapti. Siz bu odamni tekshirsangiz, bu odamni mutlaq farzandi yo'q. Balki bu odam bir mahallada emas, sahroda tug'ilgan bo'lsa kerak, shuning uchun shu joyga kelib qolgan bo'lsa kerak deysiz. Miskinlar, ya'ni bu inson shu miskin degan narsa hech narsasi yo'q kishi. Odamlar agarki qo'llarida har qanday narsa bo'lsa ham, ma'naviy tarafdan juda ham miskin bo'lib ketdi. Qanchalik qo'lida ko'p narsasi bor bu odam bo'lsa, shunchalik ma'naviy tarafdan miskin. Xullas, qo'shnilar, Qur'oni Karim qarindosh qo'shni va hamda yon qo'shni va hamda yonida turgan sohib bularni muruvvat qilishlikka chorlaydi. Lekin qarindosh qo'shni ham o'rtada hech qanday bir yaxshilik yo'q. Qarindoshmasini endi qo'yavering u narsani. Xullas, mana bu muammolar haqqini bizi islom dinimiz qanday narsalarga chorlaydi. Birinchi muammo, takror aytaman, islomiy dunyo qarash insonning qalbida bo'lmas ekan, u muammo hal bo'lmaydi. Bu haqda bo'lgan nasihatlar hammasi bekor ketaveradi. Bu haqdagi so'zlarni ba'zi bir ibodatda bo'lmagan kishilar ham eshitib, shu haqda bir gapirilsa bo'lar ekan deb qo'yadi. Lekin uni gapirilishligi foyda bo'lmaydi, birodarlar. Ibodatda bo'lishlik va asosan islomiy dunyo qarashga ega bo'lmoqligimiz kerak. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldilariga Jibril alayhissalom odam suratida keldilar. Ya'ni ashablar bir kishi kirib kelishdilar, bu kelib keldilar, u kishini biz tanimaymiz va safar belgisi ham yo'q deshtilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning oldilariga kelib iymonni so'radilar. Iymonni bayon qildilar, hammalar eshitgansizlar. Islomni so'radilar. Islomni bayon qildilar. Va hamda qiyomatni qachon bo'lishligini so'radilar. Aytdilarki, so'raluvchi so'rovchidan olimroq emas dedilar. Qiyomatni alomatlardan so'radilar. Qiyomatni alomatlardan bir nechasini bayon qildilar-da va bittasini shu yerda cho'ri o'zining hojasini tug'ishligi ham qiyomatni alomatlardan dedilar. Ya'ni ota-onalar, onalar o'zining tuqqan farzandiga xizmatkor manzilatda bo'lib qoladi dedilar. Va shunda ihsonni so'radilar. Ihson an ta'budalloha ka'annaka tarohu fa illam takun tarohu fa innahu yaraka. Allohga ibodat qilmoqligingiz ko'rib turganingizdek, yo Alloh ko'rib turibdi degandek ibodat qilishligingiz dedilar. Shu munosabat bilan Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni oldlardan ketganlardan keyin bu Jibril dedilar, sizlarga diniylarni o'rgatishlik uchun kelgan dedilar. Demak, ihsonni din dedilar. Mana yuqoridagi iymon, islom va qiyomatni Allohni o'ziga topshirishlik qachon bo'lishligini va ihson, ya'ni Allohni ko'rib turgandek ibodat qilishligini din dedilar. Shuning uchun ihsonni bir qisqa aytib o'tib, maqsadimizga o'tamiz. Alloh subhanahu va taolo ihsonni o'zining kitobida ko'p yod qildi. Va anfiqu fi sabilillahi va la tulqu bi aydikum ila tahlukati va ahsinu innalloha yuhibbul muhsinin dedi. Abu Ayyub al-Ansoriy mana shu oyatni tafsirida oyatning lug'aviy qisqacha mazmuni Allohning yo'lida infoq qilinglar. O'zingizlarni halokatga tashlamanglar. Va ahsinu, ya'ni yaxshilik qilinglar, ihson qilinglar. Alloh muhsinlarni yaxshi ko'radi. Vallohu yuhibbul muhsinin. Sura Ali Imronda ikki joyda keladi.
Abu Ayyub al-Ansori o'zingizlarni halokatga tashlamanglar degan oyatning tafsirida dunyoga moyil bo'lib, dunyoningizni tuzatib, Allohning yo'lidagi jihodni, ya'ni Allohning yo'lidagi kurashni tark qilishlik degan ekan. Ko'p odamlar o'zingizlarni halokatga tashlamanglar degan so'zni boshqacha tushunishadi. Halokatni shu dunyoviy halokat deyshadilar. Allohning yo'lidagi xizmatni tashlash dunyoga moyil bo'lishlik sababli bu halokatdir. O'zingizlarni Alloh subhanahu va taolo aytayaptiki, halokatga tashlamanglar deb. Demak, muhsin degan kalimani Alloh subhanahu va taolo ko'p yod qildi va bularni yaxshi ko'rishligi haqida o'zining kitobida bayon qildi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ihsonni Allohni ko'rib turgandek ibodat qilish dedi. Ibodat nima? Islomdagi ibodatning ma'nosi nihoyatda kengdir. Namoz o'qish ibodat, zakot berish ibodat, roza tutish ibodat, haj qilish ibodat, o'zining oilasiga halol nafaqa istab harakat qilish ibodat, jihad ibodat, farzandlarga rahmdil bo'lish ibodat, ularni islom odobi bilan odoblantirish ibodat, mu'minni hurmat qilishlik ibodat. Va hatto Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlarining shar'iy nikohidagi bo'lgan oilasi bilan hazillashishlikni ham ibodat dedilar. Hatto o'zining jinsiy qo'shilishligini ham ibodat dedilar. Shunda bu ashablardan bittalar turib, "Ya Rasululloh, ayati ahaduna li shahvatihi fayakun lahu ajrun" dedilar. Shu jinsiy holatini o'zining shahvati sababli bo'lsa ham ajr bo'ladimi deganlarda aytdilarki, shu gunoh yo'lga yursa gunoh bo'larmidi? Dedilar, ha, shunday bo'lsa shu gunohdan o'zini tiyganligi uchun ibodat dedilar. Islom rahboniyat emas birodarlar. Ya'ni tarki dunyochilik emas. Ibodat hayotning buyruqlarini hammasini Allohning buyrug'iga muvofiq qilishlik ibodatdir. Har bir muboh ruxsat berilgan narsani Allohning rizosini niyat qilishlik bilan bu narsa ibodatga aylanadi. Hattoki bir kishi uxlasa Allohning ibodatiga baquvvat bo'lay deb nashot bilan ibodat qilay, biror bir faqir muhtojlarning xizmatlarini qilishlik uchun jismonan quvvatli bo'lay deb niyat qilingan uyqu ham ibodatdir. Nafaslari tasbih manzilatda bo'ladi. Allohga shukr qilib halol taomni yeb, pokiza taomlarni yeyishlik ibodat. Allohni ozroq bergan rizqiga qanoat qilib sabr qilishlik ibodatdir. Xullas, bizdan islom shuni talab qilganki, hayotdagi shariat buyurgan buyruqlarni Alloh meni ko'rib turibdi, yo Allohni ko'rib turibman degandek qilishligimizni talab qilgan. Mana bu ihson Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan eng oliy ibodatdir. Demak, inson shuni ko'z oldiga keltirishligi kerakki, hayotdagi islomni buyurgan buyruqlarni Alloh ko'rib turibdi, yo Allohni ko'rib turibman degandek e'tiqod qilmoqligi kerak. Mana bu bizdan talab qilingan narsa doim Alloh ko'rib turibdi degan fikrni doim o'yg'oq holatda qoldirishlikdir. Muhsin har bir narsadan eng yaxshisini olgan kishi yoyinki husn, ya'ni chiroyli amallarning doirasida qolgan kishidir. Qabihga o'tib ketmagan kishini muhsin deymiz. Va o'zining shu qilayotgan amalida Alloh ko'rib turibdi degan his tuyg'uni doim o'zida qalbida mujassamlashtirib turgan kishini muhsin deymiz. Alloh subhanahu va taolo ko'p narsalarda o'zimizda ihson sifatini hozirga aytgan Allohni ko'rib turgandek sifatni paydo qilishlikka buyurdi. Va abudulloha va la tushriku bihi shay'a. Allohga ibodat qilinglar, Allohga hech bir narsani sharik qilmanglar dedi. Va bil validayni ihsana. Ota-onaga ihson qilinglar dedi. Ya'ni mu'min kishi ota-onaga doim hassos tuyg'uda turmoqligi kerak. Biz ihsonni mana hozir aytdikki, Allohni ko'rib turgandek ibodat qilishligimiz degan ma'noni aytdik. Ota-onaga yaxshilik qilishlik haqida bir ozgina to'xtalib o'tamiz. Qur'oni Karimda mana bu joyda ham va qodo robbuka alla ta'budu illa iyyah va bil validayni ihsana.
Fakat Allah'a yine ibadet kılıçlıkke Allah büyürüdü ve ata ona yakşılık kılıçlıkke büyürüdü. Yakke Allah'a ibadetke büyürüp, şirkten saklanışlıkke büyürülüp durupla bevasta ata ona yakşılık kılıçlıkke büyürüdü Allah Teala. Bu mana Kur'an-ı Kerim'le bir nece orullarda geldi. Ve mümin kişinin ota onani ge yaxshilik qilishlikka vasiyat qilganligini, agar shirkka buyursa, bu da itoat qilmaslikka buyurganga o'xshagan. Mabodo ota ona shirkka buyursa, uni itoat qilinmaydi. Mana shu ikkovi iborani takror aytamizki, yakka Allohga bo'lgan ibodatdan keyin bevosita ota onaga yaxshilik qilishlikka Alloh taolo buyurdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan Amr ibn al-As'ning o'g'illari rivoyat qiladilar ki, Abdulloh ibn Amr ibn al-As radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar ki, deb ridol robbi fi ridol valid va saxotur robbi fi saxotil valid. Rabb taoloning roziligi ota-onaning roziligidadir. Rabb taoloning g'azabi ota-onaning g'azabidadir. Ota-ona g'azab qilsa, Alloh g'azab qiladi. Ota-ona rozi bo'lsa, Rabb taolo rozi bo'ladi. Imom Muslim Abu Hurayradan rivoyat qildilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan rog'ima anfuhu, rog'ima anfuhu, rog'ima anfuhu. Ya'ni bunni yerga ishqalibdi dedilar. Ya'ni nihoyatda xoribdi, xoribdi, xoribdi deb takror qildilar 3 marta. Qilaman, kim aytyapsiz yo Rasululloh deb so'rashdilar. Sallallohu alayhi vasallam. Qala man adraka validayhi 'indal kibar او احدهما ثم لم يدخل الجنه ota onasini qarigan vaqtida topishlik nasib bo'pti-da ya'ni ota onasi qarigan vaqtida bu hayot bo'pti yo'inki bittalari xoh otasi xoh onasi keyin jannatga kirmay qopti mana shu odam xor dedilar mana shu hadisda bayon qilinyaptiki demak Allohni ibodati ota onaga yaxshilik qilmasdan turib maqbulmas ekanligi ishora bo'lyapti. Demak, insonning ibodati maqbul bo'lsa jannatga dohil bo'ladi. Agar ota onasini qarigan vaqtida topsa, Allohga ibodat qilgan ibodati maqbul bo'lishligi ota onasiga yaxshilik qilishlikka bog'liq ekanligi dalolat qilyapti. Chunki qarigan vaqtida topib turib jannatga kirmay qolgan odam xor deyaptilar. Demak, har qanday qilayotgan amali ota-onaga yaxshilik qilishlikka bog'lanmas ekan, Alloh subhanahu va taolo uni jannatga dohil qilmaydi. Undan tashqari, bu yerda bir nuqtani bilishimiz kerakki, ota-ona bevosita zohiriy marhamat markazidir. Ota-ona albatta farzandga yaxshilik qilganligi aniq ko'rinib turibdi. Va bevosita yaxshilik qilganligi ham ko'rinib turibdi. Demak, bu ko'rib turgan yaxshilikka, yaxshilik qilayotgan odamni ko'rib turibdi. Bu ota-onasi edi. Shunga shukr qila olmasa, marhamat kelyapti Alloh subhanahu va taolodan. Lekin biz Alloh taoloni ko'rmayapmiz. Ko'rmay turgan zot tarafidan kelyotgan marhamatga shukr qila olmaymiz. Marhamat qilib turgan ota-onani ko'rmay turib, ko'rib turgan soatida shukr qila olmasa, ko'rmay turgan zotga shukr qila olmaydi. Ota-ona farzandga xizmatkor bo'lgan go'daylik vaqtida. Farzand ota-onani hojasi bo'lgan kichkinalik vaqtida. Buyursa kichkinalikda ishora qilsa tili chiqmagan vaqtda ota-ona itoat qilib hozirlaydi. Agar tobi yo'q bo'lsa, buyruq qilishligidan tashqari ishorasiga har qanday mashaqqatni olib keladi. Demak, go'daylik vaqtida inson ota-onasining hojasi bo'lib yashaydi. Xolasa ustiga minadi. Hoja qanday yashagan bo'lsa, balki hojaniga xodim bir malolat bilan qaragan bo'lsa ham, ammo bu bola bo'lgan sayyid bo'lib hoja bo'lib turgan go'daylik vaqtida muhabbat bilan qaraydi ota-ona. Xizmatkor bo'lib turganda. Go'daylik vaqtida ota-ona nihoyat darajada farzandga muruvvat qilgan.
Ota-ona go'yonki mubolag'a, ozgina mubolag'a bilan aytsak, ruxsat bilan uxlashgan boladan so'radi. Ota-ona boladan ruxsat bilan uxlagan deb aytsak xato qilmagan bo'lamiz. Rohatlanishlik ham ruxsat bilan bo'lgan. Go'daylik vaqtida hamma qiyinchiliklarni ota-ona ko'taradi. Demak, bular hammasi birodarlar bir qarz bu. Endi qarigan vaqtda ham ota-ona bolalik vaqtidagi bizning injiqligimizga o'xshagan ba'zi injiqliklar qilishligi mumkin. Mana bu narsani bizni shavq-zavq bilan bizning injiqligimizni ko'targanga o'xshagan biz ham ba'zi vaqtdagi bu qilgan injiqliklarimizni ba'zisiga duchor bo'lib qolsak ota-onadan ko'tarmoqligimiz kerak. Yana takror aytamiz, Allohga osiy bo'ladigan ishlarga buyurgan vaqtda biz hech kimga itoat qilmaymiz. Bir buyruq borki, kim tarafidan bo'lsa ham Allohga osiy bo'linadi bunda. Bunda itoat qilinmaydi. Ota-ona o'zining farzandini hammadan ortiq ko'radi. Albatta, Allohning muhabbatidan mu'min kishining qalbida farzandning muhabbati ortiq bo'lmaydi. Rasulining muhabbatidan farzandning muhabbati mu'min kishining qalbida muhabbati, masalan, Muhammad alayhisalomning muhabbatidan ortib ketmasligi kerak. Lekin boshqalardan hammasidan farzandni ortiq ko'radi. Shunday bo'lgandan keyin biz ham ota-onani boshqa hammadan ortiq ko'rmoqligimiz kerak. Undan tashqari Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilariga bir kishi keldi-da, "Ya Rasululloh, man ahaqqun nasi bi husni sahabati?" Qala ummuka, thumma man? Qala ummuka, thumma man? Qala ummuka, qala thumma man? Qala thumma abuka. Meni eng yaxshi suhbatimga haqli bo'lgan kim? Ya Rasululloh deb bir kishi kelib so'radilar. Shunda onangiz dedilar. Yana so'radilar, undan keyingisi onangiz dedilar. Undan keyingisi onangiz dedilar. Undan keyingisi deganlarda dadangiz dedilar. 3 marta onaning otadan haqqi ko'pligiga ishora qildi. Mana bu narsa bilan hammamiz o'zimizning bir xatoyimizni shu hozirgi asrda shu muammoki, demak biz hozirgi fikr bilan ota-onamizni farzandimizdan va oilalarimizdan ortiq ko'rmoqligimiz kerak. Birodarlarimizdan ham ortiq ko'rmoqligimiz kerak. Hozirgi vaqtda shunday hamma ko'p aksar oilalarda balki nihoyatda ozlari mustasno bundan. Ota-onani o'zini oilasidan, farzandidan, birodaridan past ko'radi. Söz bilan bu hamma ota-onasini ortiq ko'rishligi kifoya qilmaydi birodarlar. Amaliy suratda tekshirsangiz, hamma o'zini oilasini, farzandini va birodarlarini ota-onasidan ortiq ko'radi. Ota-ona bizni hech kimdan ortiq ko'rmagan. Ya'ni hammadan ortiq ko'rgan demoqchiman. Hammadan ortiq ko'rar ekan, biz ham ota-onani hammadan ortiq ko'rmoqligimiz kerak. Musulmon odam ar-rijalu qawwamuna alan-nisa, ayollarni boshqaruvchi sayyida. Ayollar qawwamuna alan-nisa, ya'ni qayyim ularni nazorat qilib, ularni ustidan tekshirib turuvchi qilib oilada er kishini shunday qilib yaratdi. Demak, musulmon odam o'zining ota-onasiga sayyid bo'lmasligi kerak. Ota-onasini o'ziga sayyid qilishligi kerak. Go'daylik vaqtidagi sayyidligi kifoya qiladi. Inson hozirgi vaqtda ota-onani rozi qilishlik, birodarlar, bir tarafdan oson. Chunki oz narsalar bilan ham hamma narsadan yaxshi ko'rishligini e'lon qilishligi bilan rozi qilishlik mumkin. Ya'ni hamma narsadan ortiq ko'raman degan tili bilan, shirin tili bilan ozgina narsa muruvvat qilib ham rozi qilishligi mumkin. Yemoq, ichmoq bu narsalarni ozroq muruvvat qilishlik bilan ham, g'azablangan vaqtlarda xomush bo'lib, muloyimlik qilishliklar bilan ota-onani rozi qilishlik mumkin. Bir kishi hatto Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldlariga kelib jihodga izin so'radilar. Faqala ahayyun validaka, ota-oning tirikmi dedilar. Qala na'am. Qala fafihima jahid fajahid. Ota-oning haqqida mehnat qilgin dedilar. Kurash shu haqqda rozi qilishlik yo'lda kurashgin dedilar. Sihostani hammasida keltirilgan Muvatto ibn Malikdan boshqasidan. Bir kishi
Keldiler ki ca raculun faqala ji'tu ubayyuka ala al-hijrati wa taraktu abawayya yabkiyani qala farji' ilayhima fa adhhikhuma kama abkaytahuma. Men hijratga bay'at qilishlik uchun keldim. Ota-onam ona yig'lagan holatda qolishdilar. Deganlarda ota-onangni oldiga borib kuldirgin xuddi yig'latganing degan ekanlar. Jahima. Bu kishi aytadilarki, ya Rasululloh, arata va qad ji'tu astashiruka. G'azot qilmoqchiman, maslahat uchun keldim, dedim dedilar. Hallaka min ummin, oning bormi dedilar. Qala na'am. Qala ilzamha fa innal jannata 'inda rijlayha. Imom Nasoiy rivoyatlari. Bu kishi o'zlarining hadis to'plamlarida keltirganlar. Ha, onam bor dedim. Onangni mahkam ushlagin. Jannat oyog'ini ostida dedilar. Asma binti Abu Bakr. Abu Bakr radhiyallahu anhuning qizlari Asma rivoyat qiladilarki, Khodimat alayya ummi wa hiya mushrikatun. Fastaftaytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, qultu qadimat alayya ummi wa hiya mushrikatun wa hiya raghibatun. Afa asilu ummi? Qala na'am, sili ummaki. Asma Abu Bakr radhiyallahu anhuning qizlari aytadilarki, onam müşrik bo'lgan davrida meni oldimga keldi. Ya'ni Asma onalardan ilgari musulmon bo'lganlar. Nabi sallallohu alayhi vasallamdan fatvo so'radim. Men aytdimki, onam keldi, menga ko'rgisi kelib ketdi. Men muruvvat qilaymi yo'qmi? Ammo mushrika deb aytdim. Shunda aytdilarki, muruvvat qiling dedilar. Dunyoviy muruvvat qilishlik albatta dinsiz hammaga ham muruvvat qilsa bo'laveradi. Ba'zi qarindoshlarga muruvvat qilinadi, boshqalarga ham muruvvat qilinishligi islomga moyil qilishlik uchun. Bir kishi aytdilarki, ya Rasululloh, hal baqiya min birri abawayya shay'un aburruhuma bihi ba'da mawtihima. O'tib ketgandan keyin bu gaplarni ko'proq achinib, afsus bilan eshitadi ota-onalar o'tib ketgan kishilar. Ota-onamga men o'tib ketganlardan keyin ham yaxshilik qilishligim mumkinmi? Qanday yaxshilik qilaman? Shu yaxshilik qilishlik imkoniyati menda qoldimi deb so'raganlarda, na'am, as-salatu alayhima val istighfaru lahumo. Duo qilasiz va haqlariga istig'for aytib gunohlarini kechirgin deb duo qilasiz dedilar. Va infazu ahdihima min ba'dihima. Ahdlarini o'taysiz dedilar. Ba'zi ota-onalar, birodarlar farzandlarga vasiyat qilib ketgan. Ko'p vasiyat qilganda biror bir molni muruvvat qilishlikni vasiyat qilib ketgan bo'lsa, bajarganman deb yuramiz. Lekin ko'plar ilm o'qing, shariatga muvofiq yuring deb ham vasiyat qilib ketgan bo'ladi ko'plari. Mana bu ahdlarini o'tashlik bu ota-onaga o'tib ketgandan keyingi yaxshiligidir. Faqat vasiyat deganda dunyoni hammasini iqtisod deb tushunmaslik kerak. Hali aytib o'tganimizdek, darsimizning avvalida bu biz iqtisod ilohiga cho'qintirgan falsafada ulg'ayganmiz. Hamma narsani iqtisodga qarab gapirgan. Hatto odamlar shu darajada namoz o'qisalar ham shu iqtisodiy ishlarim bilan jannatda ham kirib ketaveraman deydigan darajada tushuncha paydo bo'lib ketgan. Jon taslim qilgani Azroil alayhissalom kelganda ham men moli davlatim bilan qutulib qolaman deydigan darajada tushunib ketgan ko'p odam. Shuning uchun vasiyatning faqat iqtisodga cheklanib qolishligi ham noto'g'ri falsafaning noto'g'ri dunyo qarash natijasidan kelib chiqqan. Birovga yaxshilik qildim deydi. Nima yaxshilik qildingiz desa, bir dunyoviy muruvvat berdim deydi. Ammo biror bir kechasi kunduzi ta'lim berayotgan odamni yaxshilik qilmayotgan odam deb tushunaveradi. Nima uchun? U iqtisodiy yaxshilikni yaxshilik deb biladi. Biroq, Xudoyo shu hammalarini, gunohlarini kechirgin deb duo qilib kechasi duo qilayotgan kishini yaxshilik qilyapti deb tushunmaydi. O'tiraveradi bu deb nima qilmadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam oldilariga bir kishi keldi. U kishi hammani sadaqot qilayotganligi, jihod qilayotganligi shularni ko'rdilarda afsus nadomat yeb, kechqurun bedor bo'lib, Xudoyo menga kim bir zulm qilgan bo'lsa, shularni hammasidan roziman, gunohlarini kechirgin deb duo qildi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldilariga ertalabki namozdan keyin o'sha aytdilarki, aynal mutasaddiqul layla. Bugungi kechada sadaqot qilgan kim dedilar. Qayerda hozir dedilar. Hech kim, hamma hayron bo'lib turdi. Va falonchi turing dedilar. Sizi sadaqotingiz qabul bo'ldi dedilar.
Bu haqiqatda birodarlar, bu har kimi qo'lidan keladigan narsa emas. Shuning uchun ham vasiyat deganda ham, sadaqot deganda ham hamma narsani biz noto'g'ri dunyo qarashiki, iqtisodiy dunyo qarashni o'ziga cheklangan falsafada o'sganligi uchun hamma narsani iqtisodga bog'lab tushuniladi. Shuning uchun faqat iqtisoddan boshqa narsani o'ylamaydigan avlod vujudga kelib qoldi. Muammo ham iqtisodiy muammo. Boshqa muammo yo'q, birodarlar. Hamma yo'q fohisha, boshqa ishlar bu muammo emas. Bu o'lgandan keyingi marosimlarni qilib turib, shun bilan endi biz ota-onamizning vasiyatini bajar bo'ldik deb hayotda hech rozi qilmasdan mana bunday tuquz, shunday odatlarni paydo qilishlik bizning islomda yo'q, birodarlar. Mana bu narsa bilan bir bo'shlikni to'ldirib qo'ydim deb o'ylashlik bu hammasi xato, birodarlar. Bizning dinimizning dushmanlari shunday qilishgan. Agar bir kishi qiyomatda so'ralmaydiki, nima uchun dadinga 3 qilmagansan, nima uchun 7 qilmagansan, nima uchun 40 qilmagansan degan savol hech qachon bo'lmaydi. Xotirjam bo'ling. Dunyodan xotirjam ketavering bu sohada. Ammo nima uchun 5 vaqt namoz o'qimagansan degan savol birinchi bo'ladi. Namoz o'qigan odamdan ham savol birinchi namoz so'raladi. Avvalu ma yuhasabu bihil abdu as-salah. Fa in saluhat saluha amru kulluhu. Va in fasadat fasadal amru kulluhu. Birinchi bandaning hisob qilinadigan narsasi namozdir. Agar shu namoz savol javobidan hisobdan o'tib ketsa, boshqasi to'g'rilanib ketadi. Mana bu narsani biz dinni yuzaki narsalarga bog'lab tushunishlik kerak emas. Bu narsalar qayerdan kelib chiqdi? Noto'g'ri dunyo qarashdan kelib chiqdi. Bu islomiy dunyo qarashni bizga mukammal bilar ekanmiz, bunday narsalar haqida biz bahs qilmaymiz. Hatto savol javob ham qilmaymiz, birodarlar. Bu narsalar bormi, yo'qmi deb savol javob qilishlikka ham arzimaydi. Ahdini vafo qilishlik degan vaqtida ko'p kishilar, ota-onalar o'zingni silay rahimni esdan chiqarmagin deydi. Olim ota-onalar ilmni mendan keyin egallagin, hayotimda egallamading deydi. Mana bu ahdlarni o'tamoqlik kerak. Shunday yana ota-onaga yaxshilik qilishlik silay rahim bilanki, faqat ota-onaga bog'liq bo'lgan birodarlari bilan aloqada bo'lishlik bilan ham o'taladi, birodarlar. Birodarlarni hurmat qilishlik bilan. Bizil qurba qarindoshlarga silay rahim qilish haqida Alloh subhanahu va taolo yerda buzg'unchilik qilishlik bilan qarindoshlar bilan aloqa qilishlikni barobar zikr qildi. فهل عسيتم ان توليتم ان تفسدوا في الارض وتقطعوا ارحامكم yerda buzg'unchilik islomdan burilib yerda buzg'unchilik qilib va qarindoshlar bilan aloqalaringizni uzasizlarmi dedi. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo buyurgan qarindoshlar bilan aloqada bo'lishlik yodimizdan chiqmasin. Chunki bu kalima yana biz dunyo qarashimiz to'g'rilangandan keyin bu gapni biz to'g'ri tushunaveramiz. Savol qilinmasinki, dinga qarshi bo'lib yurgan ba'zi qarindoshlarimiz bor degan savolni dunyo qarashi tuzuk bo'lgan odam bermaydi. Tushunaveradi bu narsani. Alloh subhanahu va taolo ba'zi narsalarga buyurgan, ba'zi narsalardan qaytargan. Silay rahim Allohning rizosiga yetishlik kalididir. Hadis sharifda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, Imom Buxoriy va Imom Muslim Jami' sahihlarda keltirganlar, Abu Dovud sunanlarda keltirganlar. La yadkhulul jannata qati'ur rahim. Jannatga kirmaydi qarindoshlaridan aloqani uzgan dedilar. Imom Tirmiziy va Imom Abu Dovud rivoyatlarda ma min zambin ajdara min an yu'ajjala li sahibihi al'uqubata fi ad-dunya ma'a ma yudakhkharu lahu fil akhirah min al-baghy wa qati'ati ar-rahim. Dunyoda egasiga azobni tezda naq qiladigan oxiratda isdan tashqari, oxiratda azobdan tashqari dunyoni o'zida qaytib keladigan zulm qilishlikdan va aloqalarni uzishlikdan ko'ra shu gunoh yo'q. Gunoh agar birovga zulm qilsangiz, shu zulm qaytib keladi dunyoni o'zida, oxiratda isdan tashqari. Agar aloqani uzgan bo'lsangiz, silay rahimdan voz kechgan bo'lsangiz, dunyoda shu narsa qaytib keladi, ala oxiratdan tashqari. Odamlar og'zaki hikoya qilib qo'yadi. Bir kishini o'g'li qopga solib bir baland bir toshga o'tkizib kelgan ekan. Uni tur yerga o'tkizib tashlab kelgan vaqtda u ota kulibdi. Shunda boshqa bir ko'rgan odamlar hayron qolib, "Bu nimaga kulyapsan? Bu kim bu?" desa, "Bu o'g'lim."
bu seni xorlab bu yerga tashlab ketyapti, shunga kulyapsan desa, men ham dadamni xuddi shu yerga o'tkazib ketdim, shuni qaytganiga kulyapti deb hikoya qilib qo'yadi. Agarchi bu to'g'ri noto'g'riligidan biz ishimiz yo'q, lekin dunyoda uqubatni olib keberadigan narsa. Dunyoda bu narsani oxiratga borishlikdan ilgari dunyoda ko'riladigan gunohlarning eng ko'riladigani ikkita. Bittasi zulm, ikkinchisi qarindoshlardan aloqani uzishlik. Sila xo'p, savol bo'ladiki, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning mana bu hadislari: "Inna a'mala bani Adam tu'radu kulla khamisin laylatal jum'a, fala yuqbalu amalu qati'ir rahim." Bani Adam, Adam avlodini amallari har payshanba juma kechasi, ya'ni jumaga o'tar kechasi ko'ldalang qilinadi. Shunda silay rahim qilmagan qarindoshlardan aloqani uzgan odamning amali qabul qilinmaydi. Sila nima bilan bo'ladi? Marhamat, hiba, bir sovg'a salomlar bilan, hadiya, ziyorat, ko'rishlik bilan, salom berish kelay hech bo'lmasa deb bir salom berib qaytib kelishlik bilan. Qodir bo'lmasa, sadaqot, zakot shunga o'xshagan narsalarni berishlik bilan, biror bir maktub yo'llab turishlik bilan va o'ziga muvofiq sharoitda qaysi bir sharoitga muhtoj bo'ladigan narsasini berishlik bilan, ilm o'rgatishlik bilan, ilmsiz bo'lsa, mana bu narsalar hammasi silay rahim. Silay rahim deb biz qaytargan narsani aytmaylik birodar. Laysal vasilu bil mukafiri, walakin al vasila man idha quti'at rahimuhu wasala. Biz hammamiz bordi keldi qilish degan narsani bordi keldi deb qo'yiladi o'zi, kelgan bo'lsa bordi bo'ladi. O'zi nomi ham shunga muvofiq ekan. Hech kimdan bir bordi bo'lmaydi, keldi bo'lsa bordi bo'ladi. Mana bu bordi keldi ki, mana shu ma'noda bordi keldi bo'lgan narsa muruvvat qilgan odamga kirmaydi deyaptilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Imom Buxoriy, Imom Abu Dovud va Imom Tirmiziy rivoyat qilganlar. U qaytarib muomala qilgan odam, mana biznikiga bir keldi, men ham bir borib qo'yadigan odam, u Alloh buyurgan buyruqni qilgan odam emas. Balki bordi keldi, ashi keldi qilmaganda bordi bo'lsa, ina keyin bu shu silay rahim qilgan odamdir. Shundan biz g'animatan bilishimiz kerakki, bizga muruvvat qilmagan qarindoshdan ko'proq xursand bo'lishimiz kerak. Chunki muruvvat qilsak, shu bizga hozir silay rahim vujudga kelyapti deb. Iloji bo'lsa, biz shu o'zimizga muruvvat qilmagan va biz bilan aloqada bo'lmagan qarindoshlarga muruvvat qilishlik bilan alhamdulillah menga silay rahim nasib bo'lyapti deylik. Demak, inson ehsonni, o'zi muruvvatni Allohni hamma bir xalqiga qilishlikka bizga ma'mur bo'lganmiz. Hattoki biror bir hayvonni so'ymoqchi bo'lsak ham, so'yayotganimizda ham yaxshilik qilishlikki, tig'ni o'tkir qilib so'yishlikka ma'mur bo'lganmiz. Tig'ni ko'rsatmasdan yonidan borishlikka ma'mur bo'lganmiz. Shu yaxshilikni bir hayvonga ham qilishlikka ma'mur bo'lganimizdan keyin, daraxtlarga ham qilishlikka ma'mur bo'lganimizdan keyin, qarindoshlarga qilayotganlik bilan o'zi faxrlanmasligimiz ham kerak. Bu o'zi vazifamizda deb. Alloh buyurgan narsani qilyapmiz demoqligimiz kerak. Undan tashqari as-sadaqatu alal miskin sadaqa. Va ala zirrahimi sintani sadaqa. Vasilatur rahim. Imom Nasoiy keltirganlar. Miskinga bo'lgan sadaqot bir sadaqot. Shuni qarindoshga qilinsa ikkita sadaqot va silay rahim bo'ladi degan ekan. Yetimlarga va miskinlarga yaxshilik qilishlik Qur'oni Karim buyurdi. İmam Buhari, İmam Tirmizi ve Abu Davud bunlar hammalari rivoyat qilishadilar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ana ve kafilul yetimi fil cenneti hakeze ve eşara bis sebbabati vel usta ve farraca beynahuma şey'en. Mim ve yetimge karat yaşagan kişinin cennette şundey turaman deyip körsetkiz barmağları bilen orta barmağlarını az gün açıp koydular. Ya'ni men bilan yetimga qaragan kishi jannatda yonma-yon turadi men bilan dedilar. Shuning uchun bu hadis bilan islom yetimxonalar qurishlikka hojat tushmadi. Chunki bu hadis bironta yer kurrasida islom hukm surib turgan davrda yetimxonaga muhtoj bo'lmay qoldi. Qayerda yetim bo'lsa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning yonlarida jannatda turaydi deb hamma o'zining qaramog'iga oldi. Yetimxonalarning qurilishligi bilan biz faxrlanmasligimiz kerak. Yetimxonalarni bo'lishligi jamiyatning buzilganligiga dalolat qiladi. Yetimxonalarning bir vaqtlarda yetimxonalar bo'lmagan,
deb malomat qilishlikka biz javob ha, yetimxonalar bo'lmagan. Chunki yetimlarni tarbiyalashlikka bunaqa bir chekalarga olib borib qo'yadigan joyni qurishlikka hojat tushmagan deb aytamiz. Ahlatlarni yig'ishtiradigan hay'atlar bo'lmagan. Bir vaqtlarda mana hozir hay'atlar bor deganlarga ha, ahlatni yig'ishtiradiganga hojat tushmagan. Ahlat bo'lmaganda ahlat bo'lsa nega hay'at kerak bo'ladi? Bir vaqtlarda kasalxonalar bo'lmagan, odamlarni bir shunday o'lib ketavergan deydi. Kasalxonaga muhtoj bo'ladigan son sanoqsiz kasallar bo'lsa, nega kasalxonaga muhtoj bo'lmadi? Shuning uchun bu narsalarning bo'lishligi biz faxrlanishligimizga sabab emas, birodarlar, balki bundan biz xijolat bo'ladigan narsa. Bo'lmasam, faxrlansa bo'ladimi hozirki, mana hozir tirik yetim bo'lgan ota-onalarni tarbiyalaydigan joylarni qurib qo'ydik, deb faxrlansa bo'ladimi? Bu narsa bu xijolat bo'lanadi bu narsada. Chunki ota-onani hech kim bir alohida olib borib qo'yadigan joyni qurishlik bilan faxrlan bo'lmaydi birodarlar bu narsa. Bu jamiyatning sekin buzilib borayotganligiga dalolat qiladi. Insonning dunyo qarash pastlab ketsa, hatto bu so'z aytilganda yerga kirib ketishligi kerak bo'ladigan narsa bilan faxrlanadigan mahluqqa aylanib qoladi. Shuning uchun darsimizda avvalini dunyo qarashni to'g'rilashimiz kerak edi. Chunki axlatlarni yig'ishtirishda iymon 60tadan ko'ra ko'proq bo'lak yo 70tadan ko'ra ko'proq bo'lak, eng asosiy iymon daraxtining asosiysi la ilaha illalloh bo'lsa, eng kichkina shoxchasi imatatul aza an tariqil muslimin. Musulmonlarning yo'lidan azor beradigan narsani olib tashlashlik. Mana shu hadis sharif bilan axlatlarni yig'ishtiradigan hay'atlarga muhtoj bo'lmagan islom. Man qabada yatiman min baynil muslimina ila ta'amihi va sharobihi adakhalahu allahul jannata albattata illa an yakuna qad amila zamban la yughfar. Musulmonlar o'rtasidan bir yetimni qo'lidan ushlab o'zi yiyotgan ovqatga yo o'zi ichayotgan bir suyuqlikka taklif qilib olib kelsa, Alloh subhanahu va taolo jannatga albatta kirgizadi shuni. Modamiki kechirilmaydigan gunohni qilmagan bo'lsa, ya'ni shirk amali bo'lmagan bo'lsa. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilinadiki, ma qa'ada yatimun ma'a qawmin ala qas'atihim fayaqruba qas'atahum ash-shayton. Yetim bir odamlarning taomiga sherik bo'lib qolsa, ularning taomlariga shayton yaqin kelmaydi dedilar. Yetim ishtirok etib turgan ovqatga shayton kelmaydi dedilar. Bir kishi payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga qalbining qoraligidan, meni qalbim tosh bir yig'i kelmaydi menga bir erimaydigan bir qalbim qattiq deb shikoyat qildi. Shunda aytdilarki, imsah ra'sal yatimi va at'imil miskin. Yetimni boshini silagin va miskin odamni yedirgin dedilar. Yetimni boshini silash, miskinga bir taom yediring. Hayotingizda bir hech kim muhtoj bo'lib turgan odamni oldida taom tayyorlab borib bir yediring, qalbingizdan eriydi, ko'zingizdan yosh oqadi. Siz odatda uni hech o'ylamasdan yetgan ovqatingizni, u yetgan vaqtidagi lazzatlanib, xursandlik quvonchini ko'rib, shu oddiy ovqatimga quvonyapti deb qalbingizdan ko'zingiz namlanadi. Va o'zingizdagi ne'matlarni juda ko'p ko'rasiz. Nihoyatda ne'matlar juda ko'payib ketganligini ko'rasiz. Agar miskinni ko'rmasangiz, hech narsa yetmayapti deb yashab yuraverasiz. Qalbingiz tosh bo'lib qorayib boraveradi. Hozirgi jamiyatni buzilayotganligi shuki, mana bu miskin yetim bilan birovning ishi yo birodarlar. Qarindosh qo'shniga muruvvat qilish, yon qo'shniga va yondagi birodarga muruvvat qilish. Al-jaru zil qurba, bu Qur'oni Karimda val jari zil qurba keladi. Qarindosh qo'shni kim? Nasabda yaqin bo'lgan qarindosh bo'lishi ham mumkin, uyda yaqin bo'lgan qarindosh bo'lishi ham mumkin. Yaqinda zil qurba. Val jari junub, bu uzoq, ya'ni uyda uzoq bo'lgan qarindosh bo'lishi ham mumkin, yoyinki nasabda uzoq bo'lgan qarindosh bo'lishi ham mumkin. Va sohibi bil jamb, ya'ni yonidagi birodar deydi, bir ham kasaba bo'lgan birodarga muruvvat qilishlikka, yo madrasada bir o'qigan, yo ham hujra, mana bu bularga muruvvat qilishlikka shariat buyurdi. Kofir qo'shnining qo'shnilik haqqi bor. Musulmon qo'shnining qo'shnilik va islom haqqi bor, birodarlar. U musulmon, u islom bir-birimizda haqlarni lozim qilgan. U musulmon, kofir qo'shnining qo'shnilik haqqi bor. Musulmon qo'shnining qo'shnilik va islom haqqi bor.
Endi qarindosh qo'shni bo'lsa, qo'shnilik haqqi bor va yaqinlik qarindoshlik haqqi bor va islom haqqi bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qiladilarki, bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga savol qilib aytdiki, falonchi nihoyatda namozni ko'p o'qiydi, sadaqotni ko'p beradi. Falonchi xon dedi. Ro'zani ko'p tutadi, lekin qo'shnilarga azob beradi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shuni haqqida savol qilinganlarda jahannamda dedilar. Shunda yana bir boshqa falonchi xon ro'za, nafil ro'zalarni kam tutadi. Namozi nafil namozlarni kam o'qiydi, lekin o'zining qilgan pishlog'idan muruvvat qilib turadi qo'shnilarga. Tili bilan qo'shnilarga azob bermaydi deganlarda hiya fil janna, jannatda dedilar. Fuzolatun nurnadagi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, salasatun minal fawaqir. Imamun in ahsanta lam yashkur va in asa'ta lam yaghfir. Vajaru su'in in ra'a khayran dafanahu va in ra'a sharran adha'ahu. Va imra'atun in hazarat azatka in hazarta azatka va in ghibta anha khonatka. Uch narsa, uchta balo bor dunyoda. Rahbarki yaxshilik qilsang, yaxshiligingni bilmaydi. Yomonlik qilsang, kechirmaydi. Bu ham bir balo. Yomon qo'shniki yaxshiligingni ko'rsa bekitadi. Yomonligingni e'lon qiladi. Mana bu ham bir balo. Uchinchi balo ayol. Agar bor bo'lsang, azor beradi. G'oyib bo'lsang, yo'q bo'lsang xiyonat qiladi. Bu ham bir balo. Alloh subhanahu va taolodan bu panoh istashlikdan boshqa chora yo'q. Bu rahbar bo'lib turgandan keyin hech iloj yo'q. Shayx Sa'di bir hikoyani keltiradilarki, podshoh bir tuzalmas kasalga giriftor bo'lib, shu tuzalmas kasalni davolanishi uchun tabiblarga buyruq qilgandan keyin tabiblar mana bu sifatdagi shu ko'rinishdagi shunchalik yoshdagi bolaning shu yuragi dori bo'ladi. Shundan boshqa chora yo'q degandan keyin tabiblar odamlarga buyruq qildi podshoh, shu bolani shu sifatdagi shu yoshdagi bolani topib kelindi. Bu bola endi yuragini olishlik uchun buni o'ldirish kerak. Shunda ulamolar chaqirdi. Nima qilamiz desa, podshohni salomat qolishlik uchun bitta fuqarodan bittasini o'ldirsa mumkin dedi. Fatvoni oldi. Hozir hukm qildi bolani o'ldirishlikka. Jallod hozir bo'ldi. Ota-onalari dod faryod deb kelgan ota-onalariga ko'p mol dunyo beruvdi. Shunda jallod uni qatl qilishlikdan hozir bo'lib turganda osmonga qarab bir kuldi. Podshoh savol qildiki, bu shuni bu kuladigan vaqtmas-u? Nima kulyapsan dedi. Aytdiki, farzandning nozi ota-onaga bo'ladi. Hech kim birovni nozini ko'tarmaydi, lekin farzandni nozini ota-ona ko'taradi. Mana ota-onam meni hayotimdan ko'ra moli dunyo ularga afzal bo'lib turibdi. Adolatni podshohdan talab qilinadi. Podshoh o'zini hayotini meni o'limimda ko'rib meni o'ldirishga rozi bo'lib turibdi. Adolat shu dedi. Endi qozidan ulamo haqiqat ulamolarda bo'ladi. Ulamolar esa meni o'ldirishlikka fatvo berib turibdi. Ulamolarda haqiqat qolmasa, podshohda adolat qolmasa, ota-ona farzandining nozini ko'tarmasa, Allohdan boshqa panoh beruvchi menga zot qolmadi. Shunga qarab kulyapman, Allohga yolbaryapman dedi. Haqiqatda ham bu bir baloki, yaxshilik qilsiz bilmasa, yomonlik qilsiz kechirmasa, qo'shnim yoningizda bo'lsa, bir tepaga uchib chiqib ketishni iloji bo'lmasa, yoningizda turib yaxshiligingizni bekitsa, yomonligingizni oshkor qilib tursa. Inson xatodan xoli emas. Qilgan xatoingizni o'zingiz bilmasangiz, mahallada eshitib turaversangiz, qo'shningizga borib tursa mana. Ana endi ayol bu bozorga borib, payshanba kuni almashtirib keladigan narsa bo'lmasa, bir necha farzandlaringiz bo'lsa, boringizda ozor, yo'g'ingizda xiyonat bo'lsa, bu Allohdan boshqa panohgoh qolmaydi bunday odamlar. Shuning uchun ham insonga shu uchob balo kelib qolsa, inson nihoyatda mutafakkir hayotni tushunib, paylasib bo'lib ketadi.
Suqrotdan so'rashgan ekan. Suqrotning bir o'quv falsafada o'rgangan o'quvchisi nihoyatda ko'p narsani bilib, undan keyin uylanishdan ilgari shuni so'rasa, shunda hayotning mana bunday musibatlari, "Keysen giriptor bo'lib qolsam, shu ilmim yo'qolib ketarmi?" desa, "Agar seni yaxshi bo'lsa, baxtsaodatli bo'lasan, agar yomon bo'lsa, faylasuf bo'lib ketasan" degan. Ya'ni bundan murod ozor berishlik natijasida hayotni tushunmagan bir şeylerini sen tushunib ketib qolasan deydi. Mana bu uchov birodarlar balo bu Allohdan boshqa narsalar Allohdan boshqa panohgoh qolmaydi odamni. Jibril alayhissalom dedilar menga doim vasiyat qildilar qo'shni haqida hatto zonantu annahu sayyurisuhu kelajakda meros qoram bo'lib qolsa kerak qo'shni deb o'yladim degan ekanlar. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi vasallam iymoni yo'q deb e'lon qildilar. Vallahi la yu'minu, vallahi la yu'minu, vallahi la yu'minu. Üç madde iman, imanı bu mey dediler. Qila men ya Resulallah, kim dediler? Qala ellezî la ya'manu caruhu bevâikahu. Koşnisi bunu belalarından, bunu azarlardan salamat bulmayan adam dediler. Bana bu narsa bilen biraderler, bizim mahallelerde, alahide mahallelerde uruşken adamlarını yaraştırıp koyduken hayatlar bu mey bu hadis bile. Adamlar muhtaç olmayan. Ayollarga alohida hay'at, erkaklarga alohida hay'at, bir janglarda yarashtirib yuradigan qudalarga alohida hay'at, bunaqa narsa bo'lmagan. Chunki qo'shnisi azoridan salomat bo'lmasa iymoni bo'lmaydi degan hadis o'z to'g'rilab qo'ygan odamlarni. Anas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadiki, "Ma amana bi man bata shab'ana va jaruhu ja'i'un ila janbihi va huwa ya'lam." Menga iymon keltirmabdi dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Qorni to'q yotsa-yu, qo'shnisi och bo'lsa yonida. Yon qo'shnisi och bo'lsa. Shuni bilib tursa ochligini. Va ibn sabil musofirlarga yaxshilik qilishlikka Alloh taolo buyurdi. Ihson kalimasida to'xtalib o'tyapmiz. Va ma malakat aymanukum qul ostidagi kishilarga. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytlarki, "Man kana yu'minu billahi val yawmil akhir falyukrim dayfahu." Shunda kim Allohga qiyomat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, mehmonini hurmat qilsin dedilar. Shuni mukofoti, ya'ni fal yukrim zayfahu jaizatahu o'zini mukofoti bilan hurmat qilsin dedilar. Mukofoti nima ya Rasululloh deganlarda yawmuhu va laylatuhu. Shu bir kechayu bir kunduz ichida hurmat qilsin dedilar. Kelgan mehmonni ziyofat 3 kun bo'ladi, 3 kundan oshgani sadaqotdir. Ya'ni ziyofat sadaqot emas, bu haqqimiz buni o'tashlik ya'ni. Albatta ajrlanamiz, lekin o'zimizni haqqimizni o'tayapmiz. Bu sadaqat 3 gündən keyingisidir. Qol ostidagi kishilarga yaxshilik qilish haqida shu hadis o'zi bizga kifoya qiladi. Bir kishi Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldilariga keldi deb aytadilar Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu. Faqala ya Rasululloh, kam afu anil xodim? Bu qol ostidagi xizmatkorni necha marta kechirishim kerak dedilar. Fasomata xomush bo'ldilar. Summa qala ya Rasululloh, kam afu anil xodim? Xodimdan necha marta bir kunda afv qilishim kerak? Deganlarda xomush bo'lganliklari vahiy keldi. Shunda ikkinchi savollardan keyin aytdilarki, "U'fu anhu kulla yawmin 70 marra." Har kuni 70 marta kechirasan dedilar. Qo'l ostida deylarga yaxshilik qilgan odam kim? O'zining qo'l ostida xizmat qilayotgan odamni 70 marta bir kecha kunduzda kechirsa. إذا صنع لأحدكم خادمه طعامه ثم جاءه به وقد ولي حره ودخانه فليقعده معه فليأكل فإن كان الطعام مشفوها فليضع منه في يده أكلة أو أكلتين aytdilar ki sizlarni bittalaringlarni xodimlari taom qilib bergan bo'lsa, uni olib kelgan bo'lsa, buni issig'i tutunini oldida ish qilgan, uni birga o'tkizib yesin. Agar ovqat nihoyatda oz bo'lsa, bir ya'ni bir luqma, ikki luqma qo'liga berib qo'ysin degan ekanlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu ni bu kishi vallohu alam bu kishi bo'lsalar kerak yo Abu Zarr al-Ghifori sahobalardan bittalari xullas xodimlari bilan bir xil kiyim olgan holatda ko'rdilar. Shunda sahobalarni bittalari savol qildilarki, bu sabab nima dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kimni xodimi bo'lsa yegan ovqatidan yedirsin, kiygan libosidan kiydirsin dedilar. Shunga amal qilib bir xil libos kiyib oldik dedilar. Birodarlar, xodim bo'lsa, o'zi rahbar bilan bir xil kiyinsa, bir xil yesa, xodim bo'lishlikda nima xorlikni sezadi? Shuning uchun islomda xodimlar hech xorlikni sezmagan. Lekin
xodimlarni xorligini ko'rgan boshqa millatlardan ko'rgandan keyin islomda shunaqa bir xodimlar bo'lgan deb ularning xor xodimlarini islomga yopishtirilgan. Agar islomga muvofiq hayot kechirmasdan bir odam islomga zid bo'lgan hayot kechirsa, u islomni aybi emas, shu musulmonni aybi bo'lib qolaveradi. Alloh subhanahu va taolo mana bu oyatni oxirida innalloha la yuhibbu man kana muxtalan fahura. Alloh yaxshi ko'rmaydi mutakabbir o'zi bilan kerilgan odamni degan kalima bilan shu oyatni tugatadi. Bu oyat shunga ishora qiladiki, kimda kim ota-onasiga yaxshilik qilmasdan hayot kechirsa, qarindoshlariga silay rahim qilmasa va yetim miskinlarni yedirmasa va shun bilan birga yon qo'shni yo qarindosh qo'shni yo uzoq qo'shnilarga muruvvat qilib yaxshilik qilmasa, musofirlarni qadrlamasa, qo'l ostidagi xodimlarni qadrlamasa, bu odam mutakabbir, o'zi kerilgan odam, Alloh yaxshi ko'rmaydigan odamlar jumlasidan bo'ladi. Mana bu narsani bilib olishimiz kerak. Lekin takror aytamiz, bu so'zlar umum odamlarga ta'sir qilmaydi, chunki ularning dunyo qarashlari boshqa dunyo qarash bilan o'tgan. Ular dunyo qarashlari hatto ishlagan tishlaydi, ishlamagan tishlamaydi deb ota-onalarga ham shu so'zni aytaveradi. Mana siz ishlaganingizda bunaqa xoromassiz deb shu so'zni aytaveradi. Chunki shu falsafa bilan ulg'aygan. Shuning uchun boshqa ajnabiy millatlarning ota-onalariga qaralsa, ota-onalarni mabodo bir xor odamga o'xshatmoqchi bo'lsangiz, ajnabiy millatlarning ota-onasiga o'xshatavering. Xor olib tashlab ketadi. Nima uchun? Mana bunday dunyo qarash shunday bo'lganligi uchun albatta natija shunday bo'lib chiqadi. Chunki ajdod maymun bo'ladigan bo'lsa, maymunlar o'zlarining ota-onalarini tashlab ketadi. Shunday bo'lgandan keyin bu boshqalar ham shunday tashlab ketmoqligi kerak. Hayvonlar hech qaysi bolalari ota-onalarini bilmaydi. Chunki yana takror aytamiz, dunyo qarash islomiy bo'lmasa, bu so'zlar manfaat bermaydi, birodarlar. Alloh subhanahu va taolo ihsonga buyurdi. Ihson Allohni ko'rib turgandek ibodat qilish, ibodat hayot maydonining hammasini o'z ichiga oladi. Hatto uxlash ham Allohni ko'rib turgandek uxlash. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday uxlaganlar va bu uyqu bilan quvvat hosil qilishlik jasadimning haqqi, jasadimning haqqini o'tamoqligim kerak. Quvvat hosil qilgandan keyin islomga xizmat qilish, nashot bilan qilay degan niyatda uyqu ham ibodatdir, birodarlar. Shundan o'zimizga xulosa chiqaramiz. Mana bu muhsin odam shunday niyat bilan, ibodat bilan hayotining hamma qismini egallagan, ehson bilan amal qilib ibodat qilgan kishini Alloh taolo yaxshi ko'rishligini Qur'oni Karimning bir necha o'rinlarida yod qildi, birodarlar. Alayka ya Rasululloh deb salovat aytishlikda, ya'ni ya Rasululloh kalimasini so'ragan bo'lsalar kerak, salovat aytishlik maqsadida sallallohu alayka ya Rasululloh desa albatta bo'ladi. Assalomu alayka ya Rasululloh. Mana salom berish, salovat aytishlikni qayerda bo'lsanglar aytinglar, men javob beraman dedilar. Shunda ashoblardan bittalari, ya Rasululloh, siz chirib ketsangiz qanday javob berasiz deb savol qildilar. Shunchalik jur'at bilan savol qilishdilar. Aytdilarki, Alloh taolo meni ruhimni, jasadimni avvalo payg'ambarlar jasadini yer yemaydi dedilar. Va meni ruhimni jasadimga Alloh taolo kirgizib turadi va javob beraman dedilar. Yer kurrasida hamma odamga ham Alloh Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni javob berdirib qo'yishlikka qodirdi. Allohni qudratiga biz yana takror aytamiz, bunday fikrlar aytilganda odamni qalbiga kelayotgan shubhalar u haliga aytgan dunyo qarashini, moddiy dunyo qarash natijasidir. Yana bir kishi haj mavsumida vafot qilgan kishilar haqida so'rabdi. Albatta muborak safar, farz safari, labbayka aytib ihrom bilan jon taslim qilgan kishilar mahsharda labbayka aytib turadi deyishganlar. Bir makonda o'lishlikni, vafot qilishlikning fazilati yo'q, magar Madinada vafot qilishlikning fazilati bor. Ashoblar Allohumma amitni fi baladi nabiyika, payg'ambaringning shaharida bizlarni jonimizni olgin deb duo qilishardilar. Madinada vafot qilishlikning fazilati bor, birodarlar. Shu hadislar bor bu haqda. Haj mavsumida o'lgan kishi, vafot qilgan kishi qiyomat kuni ihrom bilan labbayka aytib turadi degan hadislar bor. Tahiyatul masjid haqida biz shuni aytamizki, kun tikkada turgan vaqtda, kun chiqayotganda, kun botayotgan vaqtlarda, bu vaqtlarda namoz o'qishlik makruh deyishgan ulamolar. Shuning uchun ba'zida tahiyatul masjid ham shuni jumlasidan deyishgan.
Bazı kişiler tahiyyatul mescidini okulavradı. Magar ertalabki namazının sünneti bilen parzinin ortasında tahiyyatul mescid okulavraydı. Subuhu buluşluğu bilen sünnetul facir, iki rekat sünnetul facirden başka narsa bulmaydı. Vallahi alem, şunaka vakt saatlerde tahiyyatul mescid bu saham okumayı türgerliği makul bu sekereyi. Çünkü o zaman ayet ilişliği bilen iki rekat namaz okuvalınsa kifayet olup kaladı. Şunun için hem azan ayet etken vakitte bir kişi gelip basa oturmayı türgerliğini sıra hem şu bazı adamlar demek ki oturmayı türüptü bu otursun ki deyip kılıçları tahiyyatul mescid okuyan basa oturu oladı. Tahiyyatul mescid okumagan basa şurada tiket türüp duradı ki şurada namaz okuvalışı için. Oturgenden ki gün sakit bu kaladı burada. Tahiyyatul mescid oturmazdan okuluna diyen iki rekat namaz. Bu şimdi bir kişi tafsirden sorabilir. O gün bir önce vakit getirdi burada. Bu derske cid ihlasman kişiler boru hazır ki sayyaralar sayyara köpü sayyaranın maddesi yolu için kiliş almayabilirler bir dua koyuyorlar dedi. Allah Teala onların kadir kısım derske kilişliği gibi. Başkalar bir dua kılıyorlar. Allah Subhanehu ve Teala bana birinci şu derske ki geller var dediler. Allah Teala dersini bilip amel kılıştığını hammamızga nasip kılırken katarda onlarga ham nasip kısım. Yani bir bitirleri bir dedemiz bimar dediler, Allah Teala dedelerge şifa versin, ibadetge kuvvetlik kısın. Hali bir braderimizden bir dua kılın dediler, köpçeydi, özü talip ekeller, bimar ekeller, köp devalendim o, şunaka yakşı bulanmayı yapın dediler, Allah Teala şifa kısın, şifa versin ve ilim talebi de Allah Teala zavuk şavuk versin. Allah Subhanehu ve Teala hammamızı, hem günahlarımızı mağfiret kısın, ibadetlerimizi Allah kabul kısın, şu dersimizi devamı kısın, dersimizi işitip amel kılıçlık ki hammamızı yem Allah Teala nasip kılıp tavfif versin hammamızı yem. Ve sallallahu teala ala khayru halkihi Muhammedi ve alihi ve ashabihi ecma'in. Bana şimdi dersimizde hususen hazırga eğitilingen buyruğlarga amel kılıçlık ki Allah tavfif versin. Ata anaları ötüp etkenlerine Allah Teala rahmet kısın. Barlarını salamet kılsın. Günahlarını mağfiret kısın. Bizlerine hem hizmet kılıp dualarını alışlığı Allah Teala bizge tavfif versin. Allah subhanahu ve teala ata onalarga asib olup kalışlıydan Allah özü saklasın. Ve sallallahu teala ala khayru halkihi Muhammedi ve alihi ve ashabihi ecma'in.